Matnuri bilan Gulnisa yotgan ichida yerim yalang'och edi. Ular qo'rqqandan jaloqlab titrdi-yu, hech nima deya olmadi. "Onangni buzuqla!" Yanaq go'shiri lipildab, tishlari kirishayotgan, qiziqqan Ahtam yotganni bir tortgan edi. Gulnisa nefis maykisi bilan chirqirab tugilib qoldi. Qip yalang'och Matnuri bo'lsa, bir yumlanib karvatdan tushdi-da, orliqdagi qislaqchaqda zo'mzib o'ltirib oldi. Ahtamning o't yenib turgan ko'zlari nimanidir izdigandek aloq-jaloq har tarafga qaraydi. Agar mush turqida chaydo yoki palto bo'lgan bo'lsa, oqibat bilan hisoblashmay har ikkilisini chanavatgan bo'ladi. Beshini ikki ko'ksi orliqiga tiqib olgan Gulnisa, "Jinim balam, Ahtam meni kechir" degan so'zdan boshqani qila olmay yig'lamoqda edi. Ahtamning birdilla bo'lim ustida gidiyib turgan lo'nqo'ga ko'zi tushdi-da, uni egiz ko'targancha tukilib o'tirgan shahvatxo'rning kallasiga urdi. Dilqut xazinasi salqin bo'lib ketgan lo'nqa sharoqlab oyoq ostiga to'kildi. Matnurining 8 yip tikilib, amdila qaqash bog'lagan jarohati yana yerilib, qon taraf-tarafdan yalab tushdi. Mana bu zinaxo'rning oqibati edi. Ko'zni yumib ochqicha yuz, bo'yin, yalang'och badallari farq etkusiz qip-qizil qon bo'lib bo'yilib ketgan Matnurining beshi nurisiga sangilab tomga yo'linib qoldi. Ömrida bundoq ko'p qonni ko'rmagan bu yosh nodar sal qo'rqdi bo'lg'ay, bo'lim ustal ustidagi oltin zanjir, bilayzuk, halqa ham 5 tal uzukni yanchiqiga soldi. Ondan Matnurining kiyimlarini oqtirib, pul qopchiqini elib uydan chiqib ketdi. U udulla oshxonaga keldi. Qulupni qayrib sundirib tartmadagi hamma pulni purlab qo'yniga tiqdi. Numus ham g'azab ichida to'lg'inib turolmay qolgan Olinur nima deyishini bilolmay qoldi. Shundaqdimi o'zining nima uchun uydan chiqib ketganlik sababini so'zlab berdi. "Mundoq deganida Ahtamning tishlari kirishib ketgan edi. U darin surtib etib, aynak parchasi ko'zimga tushdi desa, men ishonibdiman. Doktorxonada 16 yip tikdi. Endi nega bormoqchisan? Ichkari kirib ketaman. Bu pasqin uyga qadam bosmayman. Ukam, o'ylab baq. Sen 16 yoshga kirding. Yo'l topolmay yomon yo'llarga kirib ketsan. Mayli. Bu yerdagi xo'rliqda yaxshidir. Ya etilaman, ya sulunaman, ketgan. Ahtam hadisiga qaradi. Qandoq? Puldan qiynalgan bo'lsam beraymi? Yo'q, bo'ldi. Sen ketiman davasan, musofirchilikda pul amroq bo'ladi. Men degan bu yerda har nima qilsam jinimni jon etalayman. Ahtam xo'shlashib menishi Olinur orqadan varqiradi. Ukam, Ahtam, yomon eski ishlarga aralashib qolma, o'zingni puxta tut. Ahtam ketib, Olinur birar oylargacha uni yo'qlab yurdi. U o'yla, bu vayron bo'lgan oilaning birdan-bir sababchisi dadasi ekanligini his qildi. Olinur jafo tarsimi qishliq ta'tilgacha tomoqdan qiynalmadi. U yarim yillik imtihonni ko'ngildagidek berib, nars keraklarini yig'ishtirdi. O'quvchilarning ko'plari yurtlari qaytishib, maktab ichi mozorliqdek jimjitlikqa cho'kkan edi. Endi u nega berish kerak? Uyga asla berishga bo'lmaydi. 3 tashdagi oshxonada yotqudek yarimi yo'q. Bo'lgan taqdirdami bir qiz bola uchun ishonchlik emas. Yanala shu do'sti Gulmihraga bergan va'dasi bo'yicha Fazilat oppoyning uyiga panohlik tilab berish kerak. Anglayotganinglar Belqut to'ridan anglatilayotgan ovozliq asarlar sahifasi. Ko'ngil xush, xotirjam hayot boshqa bo'ladi ekan.
Fazilat apayning uyda o'tgan kunlar shunchalik tez o'tib ketdiki, 40 kunlik qishliq ta'tilning qachonlarda to'shib qolganligini belgilab bo'lmaydi. Ali Nur Uchtashdagi oshxonasiga sahar ketib, kechda biroqla qaytib keladi. Dam elish ham orliqlardagi vaqtlarda Gulmihra ikkisi 4 eg'iz uyni tozalab, pardalarni yengushlab, aynak ishkopdagi farfor qachilarni surtib paqirtib etadi. Ali Nurning ishchanligidan, chevarligidan suyungan Fazilat: "Voy qizim, o'g'il bo'lgan bo'lsang, o'zimga baliq qilib oladi ekanman", deb chaqchaq qiladi. Mana endi Ali Nur maktabiga qaytmoqchi bo'lib edi, ona bola ikkilisining ko'ngli yerim bo'lib, so'ltib qoldi. Hatto Fazilat appay: "Arliq yiroq bo'lmagan bo'lsa, mush yerda yetib borsingizmi bo'pti-ekan", dedi. Ali Nur qishliq ta'tilda ishlab topgan 300 so'm pulni elib maktabga qaytib keldi. U yangi o'qish mavsumi uchun tarqatgan materiallarni to'liq setib olib, oshgan pulni tamoq, turmush va boshqa ishlarga ishlatish uchun elib qo'ydi. Shundaqdimi Rahimjon xo'jayinning oshxonasidagi mulozimlikni tashlamadi. O'qish boshlanib biror oy o'tmayla, xuddi 14-o'ttir maktabdagiga o'xshashla Ali Nurni moliya bo'limiga chaqirdi. Ishxonada moliya bo'lim boshlig'i, kassir, buxgalterlar saqlab o'tirishadi. Burun bir qaytim beshidan o'tgan o'ng'aysizlanish, xijillik uning vujudini titirtirdi. "Ali Nur, mana yarim yil o'tib ketdi", dedi boshliq sipoyilik bilan. "O'qish pulini bundoq orqaga so'raversak bo'lmas. Bu bir tuzum. Ko'tirib yetishga shartingiz to'shmaydi. Dadingizning necha yerda tijorat o'rinlari bor ekan. Qanday qilishimni men uqolmadim", dedi Ali Nur beshini solgan holda. "Dadam kelib qolsa, o'zi berib yetadi. Beradigan niyati bo'lsa, gap so'zsiz qechib ketmaydi", so'z qistirdi buxgalter bola. "Eng bo'lmasa telefon berib o'zirsin so'raydigan gap, unimi qilmasa u. Turg'unjon bilan Ramilaga kelsak", dedi kassir ayol qopqini ochmay. "Maoshimizdan tutinglar deydi. Endi sizga yaxshilik qilgani uchun ular ziyon tassinmi? Ikki bolasi o'qiyotsa." "Men maktabdan chekinay." Ali Nur yig'lavatdi. "Bundoq desam qo'rqib ketmanglar. Sizlarga o'z qo'lim bilan hujjat beraman. Oshxona, restoranlarda ishlab to'yib o'tish ko'zim yetadi." "Nada tayyor turgan ish o'rni ekan u?" Kassir ayolning bu ochiq gapi boshliqqa yoqmadi bo'lg'ay, ko'z ishorasi qildi. "Men bir qatim ta'tilda ishlab, 14-o'rta maktabning 800 so'm pulini to'lagan. Mush ta'tildimi 300 so'm ishladim." Ali Nur o'rnidan turdi. "Qog'oz bo'lsa beringlar. O'z qo'limdan hujjat berib ondan ketay. To'lamasam, ish bo'lib ketay." "To'xta Ali Nur. Maktabdan chekinman degan gapni qilma. Biz yana orqaga suraylik", dedi moliya bo'lim boshlig'i ish og'ritgan qiyofatda. "Ongacha dadingizmi kep qola?" Kunlar andikish dakki-dukkida o'tmoqda. Uning tamoqqa eshinib elib qo'ygan pulimi tugadi. Shunga dam elish kunlari har kuni tush ham kechlarda Rahimjonning oshxonasiga berib ishlab, kechalari dars takrorlab, soat, minutlarni qon yosh to'kib o'tkazib o'tadi. Ali Nur endi dadasidan butunlay umidini uzdi. Agar u kelgan holatdami uningga egilmaydi, yelinmaydi. Darvaqa dadasining oli ko'ngli, qora niyati besh qo'ldek oyon bo'ldi. Ali Nur o'qimay dadasiga haqsiz ishlab bersa, uning bir puli 10 puli 100 bo'lsa bo'ldi bas. Dilqut xazinasi. Qizining taqdir iqboli bilan nemishi?
Alinur g'am tashvish ichida o'zining kelgusi qismati bilan qaraganda, xuddi ishga o'lib olsa, ko't g'ejak tortibdi deganda, Baxtiyor har kun xat sunib, javob talab qilib, uni bezor qilib atdi. Men nima g'amda, siz nima qo'yda? Varqiradi Alinur. Bundan keyin to'liq ko'zimga kirib olmang. Men sizni yaxshi ko'rmayman. Onun sizni tartib ko'ldirib o'zimga yetib boshladi. Dadam degan qarniyatning dardin tartamdim. Uyga yapam kelsa buzuqni xo'rliqni tataymi? Maktabning besim uningdan eg'ir. Endi sizni qistashlaringizga qoldimmi? Hozir men uchun ko'ngil, yurak, muhabbat degan narsalar bir parcha nol qarzimdi. Bu Natovan qizning yelkasiga üstülab ortilayotgan ruhiy va moddiy besimlar uni ochiqdillik qilib qo'ygan edi. U g'azabida oilasidagi ko'ngil og'riqlarini qo'shib da'vatganligini sezmay qoldi. Alinur qilgan qo'polligidan azoblanib yurgan bir kuni Baxtiyorning Shiandagi bir oliy maktabga yo'tkiladiganligi haqidagi xabarni anglab, ichida bir yeri echishgandek bo'ldi. Biroq uni izlab berishga g'ururi qo'ymadi. Rostini aytganda, uni umidsizlantirib qo'yishdan qo'rqdi. Alinur shu kuni Rahimjonning oshxonasidan kashlab qaytib kelib, yotqida dars takrorladi. Tuzum bo'yicha uxlashga ezvonuk chelnishi bilan qizlar o'rinlarini selishga boshladi. Alinur ularning dam olishiga ta'sir yetkazmaslik uchun to'ydirmay sirtqa chiqib ketdi. U maktab beg'idagi chiroq tuviga kelib, materiallarini semut o'rindiqqa yoydi. Vaqt asta o'tmoqda edi. Bir chaqdalar yenida bir soyining paydo bo'lganligini ko'rgan Alinur cho'chib orqasiga qaradi. Miskin chiroy Baxtiyor uningga qarab turardi. Uning qo'ltig'ida bir dasta material turardi. Balalar hammasi uyquga cho'kkan bu kechki tunda uning atoyidan izlab kelishi kim uchun ham nima uchun ekanligi ochiq edi. Alinur Baxtiyorning g'amkin ko'zlariga, ruhsiz siymasiga qarab, o'tganda qilgan qo'pol gaplari uchun yana bir qatim o'kindi. Albatta, turmush ochanlarida amalsiz tinab tamtirab yurganida Yunisaning yuziga nijosat suvmoqchi bo'lganligi, maktabning o'qish pulini to'lash uchun besim qilganligi, dadasining uni oldiganligi qatorliq qatma-qat kelgan alamlar dastidan u nima devatganligini anqara olmadi. Bunda qo'pollik xotirjam hayotda yuz bergan bo'lsa, darvaqa bu insoniy fazilat emas edi. Anglasan, Shianda o'qiydigan bo'psiz, dedi Alinur uning labbida qarab. Sizni tabriklayman. Uxlasam tushundim yo'q shidi. Baxtiyor bakmi ma'yus ko'rinadi. Dadam statistika yig'ini qatnashishga berib, Shian chet el tili universiteti bilan aloqalashib hal qilib ketdi. Ingliz tili fakultetida o'qiydigan o'xshayman. Qachon mangsiz? At maktabdan ketmoqchi. Shunga sizga deydigan gaplarim bor edi. Baxtiyor, bo'ldi demang. Mana hammasi tushunishlik. Alinur keskin rad qildi. O'tganki qo'polligim uchun sizdan kechirim so'rayman. Meni afv qiling. Nimalarni deb sizni ranjitganligim o'zimga ayon. Men ularni unutib ketdim, dedi Baxtiyor. O chaqda sizning ro'y holatingiz yaxshi emas edi. Biroq uni o'ylamayla. To'g'ri tushunganligingiz uchun sizdan minnatdorman. Alinur qat'iy qarorga kelgan edi. Ammo ikkimizning ishi amalga oshmaydigan bir tush. O'ylab ko'ring. Mening taqdirim xuddi go'rdek o'zimga qorong'u. Bundan keyin men bo'lib ketishim, qanday yo'llarga kirib, nelarda tas qilib, qaysi ko'chalarda qaymoqib, yiqilib kelishimni bilmayman. Men yashashning naqadar qiyin ekanligini endi his qildim. Ölmek oson ekan. Esilib olsangmi, to'g'risangmi, suv tashlasangmi, hayotdan vidolash birdan ekan. Ammo yashash jonning chiqmoq ta'sis ekan. Uningga xo'rliq, azob, kulpat,
nadomat chekishlardan iborat badal to'lashga to'g'ri keladi ekan. Hozir men muhabbat emas, balki yashash uchun bir parcha non, yetish uchun o'nkir bo'lsin bir makon lozim. Men endi mushunda qora taqdirimga oltindan hal berib yason bo'lib yashashni, o'zimni aldashni xohlamayman. Olinur, men sizni chin dilimdan men birga bunday chiroyli gaplar, kitoblar yozasi yarishadi. Olinur ta'addi bilan dedi. Baxtiyor, ko'nglimdikin desam, men garchi ashundoq bequl, benazar, gangrashchida qolgan qiz bo'lsam-mu, lekin ichimga putgan planlarim, arzu istaklarim, yetmoqchi bo'lgan manzillarim shuncha ko'p, shunchalik uzoq. Yetolmadim, erisholmadim, o'zimni bilmayman. Shu jarayondagi azob jafolarga yana bir kimni o'rtoq qilib baxtsizlik girdobiga qiynig'im yo'q. Olinur, gapimni anglang. Men sizni dedim-ku, bunday gaplar men kulgilik tuyuladi deb. Meni kechirishingizni umid qilaman. Olinur o'rnidan turdi. Xo'sh emsa, nima qilsangiz, yo'lliq bo'ling. Olinur, to'xta. Baxtiyor qo'ltiqidagi bir bog'lam bo'loqni Olinurga tutqizdi. Bu materiallar sizda qolsin. Endi menga lozim qolmadi. Baxtiyor ketib, Olinur uzun o'tmayla tushkunlashib ketdi. U bir kun kechgacha ruhsiz, madarsiz oshxonaga, darsxonaga qatiraydi. Oshxonaga o'lmaslik uchun borsa, sinfga rasmiyat uchun kiratdi. Xuddi ro'y tushgan odamning etimi chapolmas bo'lib qolganidek, uning zehniyatimi g'allashib, tuvallab bormoqda edi. O'tilgan darslar g'ayriy xiyollar, andisha, ansirash, qo'rqinishlar bilan orilishib kallasiga kirmaydi. Jarohatlangan yuragida yetimsirash, tanholik, g'ayriblik, miskinlik ruhiy alamlari kun sayin kuchayib, asta-asta yaqin yo'riqlaridan yiroqlashdi. Yolg'izlikni ko'ngli tortadigan, biror kim bilan paranglashishni, ichidagi pig'onlarini to'kishni xohlamaydigan, ham yelinib yolvurmaydigan tiniq ko'zyudak besqib qoldi. Hash-pashtigacha oradan 2 oydan ortiq vaqt o'tib ketdi. Olinur iqtisodiy besim ostida zo'riqib o'qishdan ro'yi yandi. Shundaqdimi yillik imtihonga qatnashib, o'zining maktab o'quvchisi ekanligini namoyon qildi. Biroq iyulning 6-kuni buxgalteriya bo'limiga kirib, 2800 so'mga hujjat yozib, qo'lini qo'ydi. Ondan koni hujjatni yirtib, dadasini qarzdan xalos qildi. U o'qishdan chekinib, maktabning pulini to'lash qaroriga kelgan edi. Chunki yangi o'qish yili uchun yana 2800 so'm to'lashga to'g'ri keladi. Olinur buxgalteriya bo'limidan yig'ilgancha chiqib, yotqiga kirdi-da, chamadon sumkalarini elib, darvoza oldiga kelishi, xabarlashish bo'limidagi qorovul uningga bir parcha xatni topshirdi. Olinur Baxtiyorning xat ekanligini ko'rib, darhol ochdi-da, darvoza oldida o'qishga boshladi. Xatdagi ko'ydim pishdim, seg'indim, uni deyolmadim degandek muhabbatga toliq sahifalarga ko'z yugurtib chiqqandan keyin oxirgi qurlarni oldirmay o'qidi. Suyumlik ham qadrlik Olinur. Men Xi'an chet el tili universiteti yarim yillik ingliz tili bilim oshirish sinfida o'qiyapman. 10-oyning o'ttirlari TOEFL imtihoniga qatnashmoqchiman. Bu imtihonni chet el tili professorlari savol chiqarib, o'zir oladigan yuqori darajalik imtihon ekan. Bilqut xazinasi. Bu imtihondan yuqori numr bilan o'tganlar chet elga o'qishga chiqish salohiyatiga ega bo'ladi ekan. Lekin men siz uchun o'qish bitirib Shinjonga qaytaman va darhol maktabga berib sizni izlayman.
Alinur o'zini hayajon va iztirobga sololmagan, shirin tuyg'ular ata qilolmagan, yoshlik yurkidagi ansizlik dog'larini yo'yishga qurbi yetmagan bu xatga sovuq nazarda baqdi. Shundaqdimi uni avaylab sumkasiga selib qo'ydi. Bu o'quvchilar ketib, cho'lsirab qolgan maktabiga ko'z qiyolmay, oxirgi qatam qaradi. Ash cho'qchib turgan o'qitish binosi, qush bolalari uchun bo'lgan uvdak vuldab qoldigan 4 qavatlik yotoq uylar, mozor beshidek surlik ko'rinadigan maydon, talay kechilar hamroh bo'lgan kichikgina bog'chadagi yolg'iz chiroq, hammasi o'ninga ish chaqirtayotgandek sukutda edi. Rosa emasmi? U bu maktabga dilini bilim bilan to'ldirib, hidoyat nurini ko'raman deb nima umidlar bilan kelmadi. Afsus, uning ko'ngli hasrat, nadomat, xo'rliqlarga lip-miliq to'ldi. Shundaqdimi maktab yanala mehri issiq, ko'yimchan onadek bilindi. Alinur bozorning uzun ko'chasidan orqasiga qara ketib qoldi. U ko'cha avtobusiga chiqdi. Endi nega berish kerak? Garchi uning yuzi dazmol yoqqandek ko'yib tursa-mu, beamal holda do'sti Gulmiraning uyiga yurib ketdi. U ichida Fazilat opbayning uyida turg'ash, ig'ir ham paskini bo'lsa-mu, puli yaxshiroq ish o'rni tepishim kerak deb o'yladi. Darvaqa uning ko'nglida ikki xil maqsad ushqun chashartib turadi. Biri pul tepib oliy maktablarda echilayotgan kurslarda bir necha qarar o'qib mukammal bilim egallash. Yana biri bo'lsa maktabning qarzini to'lash. Anglavatqaninglar Beliqut to'ridan anglatilayotgan ovozli asarlar sahifasi. Alinur 2 haftadan beri ish o'rni izlab bormagan yeri qolmadi. U har kuni atdigan do'nko'vrikdagi ishchi xizmatchilarni qabul qilish haqida chaplangan xilma-xil e'lonlarni ko'ratdi. Ham adres bo'yicha izlab boradi yoki telefon orqali ahvol o'qishatdi. Ularning ba'zilari palonchi ming so'm zakolat topshirsan desa, ba'zilari kimlik ham nopusing yo'q ekan deb qaytaribdi. Hatto kompyuter ishlatish yoki buxgalterlikdek ilmiy ish turidagilar diplom surishdi qiladi. Umidsizlik ichida qolgan Alinur kashti qaytib kelib, bir necha kun bosh ko'tarmay yezib chiqqan birdan-bir chiqish yo'li oliy maktabga kirishmi degan maqolasini qayta o'zgartib, jumlalariga ishlab tayyor qildi. U atsi ish o'rni izlashga bormay, ishchilar vaqt gezdi tahrir bo'limiga keldi. Ham mas'ul muharrir Yolqin bilan ko'rishib maqolasini berdi. Bundaq pokiz muhit, nafs xizmat ustallari, ratlik kiyingan muharrirlar xizmat qilayotgan ishxonalarga kirib boqmagan Alinur qo'rinib qoldi. Bu ozoda, kang ishxona shunchalik tinish, tevizsiz ediki, bu surlik jimjitlikni faqat qalamlarning kirtildigan ovozini buzib turadi. 30 yoshlardan halqagan, qop-qora chashirni parqirtib, orqasiga targan, yuzlik, qora qoshliq muharrir Yolqin maqolni ichida o'qib tugitib, beshini ko'tardi. "Obdan maqola bo'pti, biz ishlataylik", dedi Yolqin Alinurga gumon bilan qarab. "Siz burun ancha-muncha yezib baqqanmi?" "Yo'q, lekin gazet jurnallarni ko'p ko'raman." "Nada ishlaysiz?" "Men o'qish fursatiga erisholmagan o'quvchi, ish o'rni izlab yuraman." "Mundaqdan, maqolangizda noyat muhim bir nuqtani sharhlabsiz." Yolqin boshqalarning xizmatiga ta'sir bo'lmasin degandek past ovozda so'zlamoqda edi. "Haqiqatan bir necha nomer sababidan oliy maktablarga kira olmay qolgan bolalar birdinlik tushkunlashib, o'zini tashlab etadi.
o'zligidan o'g'inish, izlanish ro'y intoyin kam. Qandaq bosamsizlar? Alinur saddiliq bilan so'radi. Demakchi bo'lganim sizga yaradimi? Baya dedim-ku, cho'qim ishlatimiz. Balkim gezitimizning kelar haftalik sonlariga chiqib kelishi mumkin. Turishliq o'rningizdan telefon nomerini yozib bering. Alinur tahrir bo'limidan shunda xushal chiqdiki, go'yo qanot yasab uchidigandek yeniklab qolgan edi. Bu ay bu yillarda ko'ngil xo'shligi, xotirjamlik, shodlik degandek hissiy tuyg'ular uningdan yuz o'rib, g'am tashvishlar hamroh bo'lib qoldi. Mana bugun muharrir Yolqinning bir eg'iz lavzi bilan u o'zini eng baxtli hisobladi. Tova, ko'ngil degan ajoyib zil narsada. Alinur Yolqinning va'dasini anglash bilan yuzidagi g'am tumanlari tarqalib, uning o'rnini shodlik sho'lalari qopladi. Ko'zlari kulib, chehri qizil guldak echildi. Hatto u qandaqdir sho'x bir naqshining ohangini dimig'ida g'ingshib ketib baratdi. Alinur shu kechasi uzundan beri ko'nglida pushuldirib kelayotgan balalar temisi qalam tavratdi. U bu asrini Tarim Qo'nchilari jurnaliga berishni ko'ngliga pukdi. U kechalari yezib, kunduzlari yanala ish o'rni izlash bilan ovora edi. U bir kuni Umid hasidorlik cheklik shirkatiga xizmatchi qabul qiladigan deb anglab, darhol yetib bordi. Biroq direktor Raidin uni salohiyat kinishkingiz ham nopozingiz yo'q ekan deb yondirdi. Ko'ngli g'ash oldi qaytib kelgan Alinur amdil uyga kirib turishi telefon jiringlab qoldi. Telefonda muharrir Yolqinning ovozi yangradi. U Alinurni tahrir bo'limimizga tez kelib keting deb uqtirdi. Alinur bu shum xabar bo'lib qolarmi? Astoydil ko'rsak ishlatishga bo'lmaydigan deschu degandek o'ylar bilan tahrir bo'limiga qo'rqibroq kirib keldi. Ammo Yolqin uni ochiqchiray qarshi oldi. Ham qani o'tiring deb o'rindiqni ishora qildi. Ondan bir son gazetni elib sundi. Qani, ko'rib beqing, ko'p qisqartmadik. Alinur gazetning o'ttirig'i cho'ng qilib elingan birdan-bir chiqish yo'li oliy maktabga kirishmi degan mavzuni ko'rib yig'lab etishga tasli qoldi. U xushalligida nima deyishini bilolmadi. Bundan keyin davomliq yezib turing, dedi Yolqin ilhom berib. Ha, ish o'rni izlab yurman deb atatdingiz, topoldingizmi? Yo'q, tex topolmadim. Alinur eg'ir tinib qo'ydi. Umid hasidorlik cheklik shirkatiga odam oladigan deb borsam, salohiyat kinishkingiz yo'q ekan deb qaytirib o'tdi. Direktor Raidin bilan ko'rishib baqdingizmi? Shu odam u nimadi? Alinur ishxonadagi bir necha muharrirlarga qarab qo'yib, gapini yutib o'tgan edi. Yolqin uni koridorga boshlab chiqdi. Ham qani so'zlang degandek bosh ishorasi qildi. Alinur beshiga kelgan kulpatlarni bir-birlab so'zlab etib yig'lavatdi. Kichikgina bir qizning kashmishlarini anglagan Yolqinning chiroyini echinish ham g'azablanish tumanlari qopladi. Birdan turib turing, men ishxonadagilarga deb qo'yib chiqay. Yolqin kirib ketib, hayal bo'lmayla chiqdi. Yuring. Endi men sizni Raidinning qishiga aparay. U mening yaqin tunishim bo'ladi. Yolqin Alinurni taksiga selib akatdi. Ular Janubiy ozodlik yo'li orqali birdamdala yetib keldi. Umid hasidorlik cheklik shirkati degan cho'ng bevizga esilgan do'kon ichi intayin cho'ng ham ozoda bo'lib, hayvatlik besalgan edi. Ishik tuvidagi murillariga chapras qizil sharbat basgan ikki qiz kirgan xaridorlarga egilib salom qilatdi. Ham xush kelibsiz, marhamat deb iliq chiroy kulimsiraydi. Har xil pasonda tizilgan aynak po'kaylari ichidagi xilma-xil oliy kamput, pechena, bulka,
qatqat, baqali, tush, merinka, doğruluq alahidiligi bar yemekliklerden hümmel çay, çamğur, sap noqut, sütlük noqut, quvvat talqanları qatarlıq tatlıq yemekliklerinin köpligidan sanini, türini hem ismini deb bergili bolmaydi. Hatta özgeci alahidelik ega chet ellerden keltirilgen tatlıq türümlermi intayin köpeydi. Yalqın mulazim qizlardan Raidinning ishxonasini so'rab olgandan keyin bulg'ar qaplangan eshikning konupkasini bosdi. Hayal o'tmay ichidan ijozat berildi. Yalqın bilan Alinur ayminibgina kirib kelganda 37-38 yoshlarning qarisini olgan oq pishmoq, do'g'aloq, o'ttir bo'y, cho'q soqollari sal shalanglashgan Raidin o'rnidan turib Yalqın bilan ko'rishdi. Alinurga bo'lsa bosh ishorasi qilib qo'ydi. Ishxona o'zgacha zinnatlangan bo'lib, yarim oy shaklida yasalgan qo'ng'ir rangli xizmat ustili alohida ko'zga chiliqib turardi. Yalqın direktor bilan ahvollashgandan keyin Alinurning ahvolini tafsiliy tonishtirdi. Bo'libmi uning jafo mushaqqatga chidashliq, o'zligidan o'rganadigan ruhini alohida ta'riflab o'tdi. Mana, ko'rib baq, dedi Yalqın gazetni sunib. Bu Alinurning yaqinda yozgan maqolasi shuncha bala besimlar ichib turug'liq, yanala uzluksiz izlangan. Direktor maqolaga bir qur ko'z yugurtib chiqqandan keyin chiroyi echilgandek bo'ldi. U salohiyat kinishkisi, nopus yo'q qizlarning turar joyi aniq bo'lmag'achqa ishonchsiz bo'ladiganligi. Shirkatda har xil ahvollarni tug'dirib qo'yib, qechib ketadiganligi. Saqchi o'rinlarining bundaq asos yo'q bolalarni qabul qilmaslik haqida uqtirishi borligini tushuntirib o'tdi. "Bo'pti, sen bu qizga kepil bo'lgandan keyin qalay", dedi Raidin chaqchaq aralashtirib. "Lekin biror chatoq chiqsa, seni tutaman jumo. Xotirjam bo'l, seni avar qilmayla saqchixonaga o'zim borman." Mas'ul xodimdan bir qur xizmat kiyimi topshirib olgan Alinurning xushalligini izhor qilg'ili bo'lmaydi. U uyga qaytib, Gulmihrani quchoqlab so'yib ketdi. Gulmihraga meditsina institutidan chaqiriq kelganligini anglab, ular qaytadanla karvat ustida pomdaqlashib, varqirishib, chirqirishib ketishdi. Bu xushalliqda ikkisi qo'liga dasmal elib, uy jihozlarini surtdi. O'mlab yurib, pollarni dasmalladi. Ozgina islashib qolgan dariza parda, chamadan, divan yopqichlarini kiralg'iga selib yo'yishdi. Kechda o'zlarining tozlig'ini qilib yetib qilishdi. Alinur tort sotadigan pokayda mol sotquchi bo'lib qoldi. Do'kon xo'jadori uningga xaridorlarga qandoq mulozimat qilish, zerikmaslik, terikmaslik, nimancha ko'p so'raysan deb qo'pollik qilmaslik qatorliq nurg'un qoida nizomlarni askartib so'zladi. Alinurmo cho'qim esimda tutaman, xotirjam bo'ling hada deb o'z ifodasini bildirdi. Garchi uning hayoti, turmushi kapolatga erishgan bo'lsa-mu, o'qishi so'g'ichalashgan edi. Chunki do'kon xodimlari kech soat 10larda ishdan tushadi. Bundaq ahvol ostida u oliy maktablarda echilgan kashf kurslarida o'qishga fursat chiqmaydi. Kech kunduz o'qish ko'ydi, pishib kuyib yurayotgan bu qiz o'zi ishlayapsimi, ko'ngli bilim yurtlarida parvoz qiladi. Bundaq talpinish, intilish, arzu tilakka yetish davomlashib 2 oy o'tdi. Bir dam elish kuni Alinur sopon, tish pastasi, lenga degandek turmushga kerakli narsalarni setib olish uchun Do'nko'vrik magaziniga kelishi, G'o'lja to'liq o'tir maktabda billa o'qigan Baykunlik saboqdoshi Mavluda uchrab qoldi. Ular quchoqlashib, cho'rqirishib ketishdi. Alinur 2-yillikda o'qiyotgan chaqlarida u 1-yillik sinfda o'qiydi. "Qachon kelding?" Alinur so'radi. "Shumi emasmi deb ko'zlarimga ishonmay qoldim. Kelgini 20 kundek bo'ldi."
Mavluda bek sodda qiz edi. 2 yil udan umrim kamlab qilib qaytib pul to'lab o'qidim. Xudoyimning rahmi kelib qoldimi nima? Bu yil o'tib qoldim desa, ha, senchi? Ishlavatman. Qandaq g'uljidik tuqqanlar tinchliqdi? Momam Baykaldigadisning uyiga nevralarini ko'rgil chiqibdikan, shu chaqda bir ko'rdim. Chashir oppoq oqarib ketibdi. Seni xat yozmadi deb og'irlab yurdi. Yozmadim emas, yozdim. Lekin faqatla javob yo'q. Uydagilarning hammasi savodsiz bo'lg'achqa xat yozib beradigan odam topolmamdi, uqmadim. Oxiri men yozaverib zerikdim. Haras Rishad Fuqonga quloq anglamaydi deb maktabga bermay, Odilkam o'ziga shogird qilyapti. Dedi Mavluda. Sanam Munira bo'lsa, shaharda bir kadrning bolasini beqotidi. Nima? Alinur cho'chib ketdi. Onun bir put aciz tursa, shu emasmi, anlsak o'qilsam xarilib qoptidek. Rasma? Alinurning ko'zlariga yig'i yamashdi. Ilmi qiraq degina? Ar-xotin ikkisining xili yaxshi odamlar deyishidi. Lekin boshlang'ich maktabda o'qiydigan 2 qiz bormish. Ular "Voy-to'kor, oyog'imni tozalab ber, voy-to'kor, axlatni to'kmabsan-ku" deb tushganlar, ismi yo'qli to'kor deymish. Alinurning yuzidan qon qochdi. Ochiq ham echinish tuyg'usi birdamdala butun vujudiga tarqalib, ko'zlari lip-miliq suzuk yoshlarga to'ldi. U Mavluda bilan xo'shlashib, Fazilat oppoyning uyiga kelguncha ko'ziga hech nima ko'rinmadi. Faqat 2 qizning singlisini xo'rlayotganligi kallasidan neri ketmaydi. Kechda bir oila kishilari televizor ko'rib o'ltirishganida Fazilat doktor uning xomush chiroyidan sal gumonlanib gap so'rashi Alinur yig'lab soldi. Hem aciz singlisining xo'rliq ishi tartayotgan kunlarini so'zlab berdi. "Qaynadangi, qanday qilmoqchi bo'lyapsiz?" so'radi Fazilat. "Qaytirib akirib olam sizga." "Ha, Raydin kamdan bir haftalik ruxsat so'rab g'uljiga boraman." Alinur qat'iy irodaga kelgan edi. U texi 11 yoshda tursa, o'qitmaganni ozdab kichik turibla kishilarning bu so'g'isida izlib ketsa qandoq bo'ladi? "Obdan o'ylabsiz, sizlar degan qarindosh emasmi?" dedi Fazilat doktor. "Bizning uyga akilib qo'ysangiz, maktabga bermaymizmi?" "Rahmat, singlimni akilgan taqdirda uy ijara olaman. Yilim sizlarni ko'p avor qilib etdim." "Bu gap og'zimda qandoq chiqdi?" Gulmira xafa bo'ldi. "Qo'shkizak aytisinglardek o'tib-o'tmaymizmi?" "Gulmira rost aytdi. Bir bola deganning qaraydi chog'liq", dedi Fazilat. "Uylar keng tasha tursa, yana nimadan qo'rinsiz?" Alinur atsi direktor Raydin bilan so'zlashdi. Biroq boshliqning deganlari uning o'ylaganlarining ta'tirsi bo'ldi. "O'ylab beqing, o'zingizning hayoti to'liq kepillikka erisholmay turganida o'gay singlingizni akilib, yukingizni texim eg'irlatmoqchimi?" dedi Raydin jiddiy talaffuzda. "Boshqalarning uyida yetib qo'yapsiz. Endi singlingizni qaramsiz, bu yerdagi xizmatingizni qilamsiz, oliy maktabda kash kursda o'qimsiz. Zodi qaysi birisiga yetish bo'la olasiz?" "Bir qo'rsaqda yotgan singlim, bir ojizaning tartayotgan xo'rliqlarini anglab turib, bu yerda qanday qo'lim ishqa borsin?" dedi Alinur. "Akelgandan keyin o'zim bir amalni qilaman." "To'g'ri. Fazilat doktor diyonatlik, himmatlik ayol bo'lg'achqa xayrixohlik qilib etibdi. Lekin ishkivitak odam bu uy tursanglar, sizning yuzingiz qizirdi." Raydin cho'nqur o'ylagan edi. "Mening demoqchi bo'lganim, 4 putingiz yerda sap turalg'idak, alayli, muqim xizmat o'rni, turalg'i joy, oz bo'lsa-mu zapas iqtisod bo'lganda akalsiz bo'ladi-ku." "U chaqqicha, singlim xo'rliq ichida yashamdi. Men uning bardoshlik berolmayman."
Raidin Alinurning irodasiga, qarindoshlik mehriga, har qanday jafoga bardoshlik bera oladigan turgunligiga ichida opirin o'qidi. Shundaqdimi singlisini akalsa, uning yelkisiga yana bir tog' ortiladiganligini mo'ljarladi. Uning sizmi Alinur fazilat doktori oilasining ko'p ishlariga yordamlashatdi. Shirkatdagi ishimi og'ir edi. Har kuni herib charchig'iniga qaramay, kechalari o'zligidan ingliz tili o'rganatdi. Endi singlisini akalsa, uningga kirqatlari, tamoqi, o'qishi, üstüleş qatarlıq g'am uni üstülab basatdi. Raidin bu deshvarchiliklarni o'ylayotganida ko'ngliga lipli qilib bir sho'li tushgandek bo'ldi. Alinur, mundaq qilsak qandaq? Men sizga 10 kunlik ruxsat beray, dedi Raidin xiyol bilan. Siz g'o'ljiga berib singlingizni Nurtay hojimning maktabiga kirgizib qo'yib kelsangiz qandaq? Ras, mush ajib esimga kelmabdi. Alinurning xushalligi yuziga tepdi. Rahmat Raidinka, ajib yaxshi maslahat berdingiz. Bu o't yurak, tinim topmas jafokash qiz direktorning ishxonasidan bakmi xushal chiqdi. U fazilat doktorining uyiga kelib, safar tayyorligini qilishga boshladi. Beliqut şirketida ovozga elinib, Beliqut to'rida anglatilayotgan Uyg'ur yozuvchisi Jaloliddin Bahramning Shinjang yoshlar o'smirlar nashriyoti tarafidan nashr qilingan Natavalla nomli romanini bugun mushargacha anglatdik.